Sardoba fojiasi jabrlanuvchilariga 52 ta ko'p qavatli uy qurib beriladi. Qozog'iston esa toshqin tufayli uydan ayrilgan fuqarolariga 1000 dan ortiq uy qurib bermoqchi. Har ikki davlat toshqindan so'ng odamlar hayotini qayta tiklash ishlarini boshlab yuborgan. 1 may sanasi bilan e'lon qilingan prezident Mirziyoyevning farmoyishida Sardoba fojiasi oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha tuzilgan hukumat komissiyasiga jabrlanuvchilarni ko'p qavatli uylar bilan ta'minlash topshirig'i berilgani haqida gap boradi. Prezident farmoyishida qurilajak uylarning soni ko'rsatilmagan, ammo gazeta O'z nashri Sirdaryo viloyati hokimligi tomonidan berilgan ma'lumotlarga tayanib, 2020-2021 yillar davomida toshqindan eng ko'p zarar ko'rgan Sardoba, Oqoltin va Mirzobod tumanlarida 50 ta ko'p qavatli uy qurilishi rejalashtirilgani haqida yozgan. Shuningdek, jabrlanuvchilarga yordam qo'lini cho'zish doirasida hukumat komissiyasi zimmasiga toshqindan zarar ko'rgan insonlarni vaqtincha turar joy, oziq-ovqat, tibbiy ruhiy yordam bilan ta'minlash, aholining uy joylariga yetgan zarar ko'lamini aniqlash va ularni qayta tiklash ishlarini yo'lga qo'yish vazifasi ham topshirilgan. Odamlarni uy joy bilan ta'minlash masalasiga alohida to'xtalsak, Prezident Mirziyoyev 5 may kuni toshqin ortidan 90 mingdan ziyod insonlar xavfsiz hududga ko'chirilganini tilga olgan. Biroq hozirga qadar aholiga tegishli qancha uyga zarar yetgan, ulardan qancha qismi yashash uchun yaroqli yoki yo'qligi borasida aniq sonlar e'lon qilinmagan. BBC va O'zbekistonning o'zidagi mahalliy nashrlar bilan suhbatlashgan sirdaryoliklar uylarga jiddiy talafot yetganini aytganlar. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolar ham bu shohidliklarni tasdiqlab turibdi. Prezident farmoyishida tegishli mansabdorlarga toshqin zarar keltirgan tumanlarda 2020-2021 yillarda ko'p qavatli uy qurish vazifasi topshirilgani aytiladi. Yuqorida ta'kidlangandek, gazeta O'z nashri quriladigan uylar soniga aniqlik kiritgan. Prezident Moliya vazirligi va Sirdaryo viloyati hokimiga 2 hafta ichida uylar qurilishi uchun pudrat tashkilotlari o'rtasida tender o'tkazish va tanlov g'oliblari bilan shartnoma imzolashga ko'rsatma bergan. Uylar qurish uchun davlat byudjeti, davlat maqsadli jamg'armalari mablag'lari hamda xorijiy kreditlar va qonun bilan taqiqlanmagan boshqa manbalardan mablag' jalb qilinishi ham aytilgan. Farmoyishdagi jumlalarga diqqat qilinsa, yangi uylar faqat toshqin tufayli turar joyiga jiddiy zarar yetgan odamlargagina beg'araz tarzda berilishi rejalashtirilganini anglash mumkin. Ammo farmoyishda jiddiy zarar yetgan xonadonlar qanday mezonlar asosida aniqlanishiga oydinlik kiritilmagan. Mahalliy nashrlar va davlat telekanallarida berib borilayotgan xabar va reportajlarda suv ostida qolgan qishloqlarda keng ko'lamli tozalash ishlari davom etilayotgani, uylarning qayta yashash uchun tayyorlanayotgani aytiladi. Bunday xabarlar esa ko'plab odamlarda bir savolni tug'dirgan. Suv ostida qolgan uylarda yana yashab bo'ladimi? BBC suhbatlashgan bir nechta sirdaryoliklar o'zlarini ham shu savol o'ylantirayotganini ma'lum qilganlar. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari esa uy toshqindan zarar ko'rgan odamlarni ko'p qavatli uylarga ko'chirish muammoning to'g'ri yechimimi degan savolni o'rtaga tashlamoqdalar. Ularning fikricha, toshqin kelgan hududlarning deyarli barcha aholisi asosan dehqonchilik va chorvachilik bilan kun kechirib kelgan. Agar uysiz qolgan insonlarga ko'p qavatli uylardan boshqa tanlov berilmasa, ular shoshma-shosharlik bilan shakllantirilgan shaharsimon muhitga ko'nikib keta olmasliklari mumkin. Shuningdek, foydalanuvchilar mahalliy hokimliklar tomonidan uyga jiddiy zarar yetmagan deb hisoblanib, ko'p qavatli uylardan xonadon ololmagan insonlarga tovon puli to'lash masalasi hanuz ochiq qolayotganiga ham e'tibor qaratganlar. 1 may kungi prezident farmoyishida jabrlanuvchilar va ularning oila a'zolariga moddiy yordam ko'rsatish uchun Sirdaryo viloyati mahalliy byudjetiga 100 milliard so'm ajratilishi haqida so'z boradi. Ammo jabrlanuvchilarga aynan qay tarzda va qancha miqdorda moddiy yordam ko'rsatilishi to'g'risida hozircha aniq ma'lumotlar yo'q. Bir vaqtning o'zida Qozog'iston hukumati Sardoba suvidan jabr ko'rgan o'z fuqarolariga yordam berishning aniq mexanizmlarini ishlab chiqqani xabar qilingan. Qozog'istonning Turkiston viloyatida 900 ga yaqin aholi uylari suv ostida qolgani ham xabar qilingan edi. Prezident Qosim-Jomart To'qayev esa jabrlanuvchilar uchun 1000 dan ortiq uy qurib berilishini ma'lum qilgan. Bu esa Sardoba fojiasi tufayli uydan ayrilgan har bir qozog'istonlik yangi uyli bo'lishi mumkinligini anglatadi. Hukumat toshqindan eng ko'p zarar ko'rgan 2 qishloq aholisiga 3 ta tanlov bergan. Yangi uylar qurilayotgan boshqa aholi maskanlariga ko'chib borish, uylarni hukumat hisobidan
qayta tiklab berish hamda qayta tiklash uchun ketgan xarajatlarni hukumat hisobidan qoplab berish. Jabrlanuvchilar qishloq yig'inlarida muhokama qilib, uch imkoniyatdan birini tanlashi zarurligi aytilmoqda. Shuningdek, Qozog'iston hukumati dehqonchiligi va chorva mollaridan ayrilgan insonlar ko'rgan zararni o'z hisobidan qaytarib berishga ham qaror qilgan. Bundan tashqari, toshqin ostida qolgan qishloqlarning har bir aholisiga 100 ming tenge yoki qariyb $240 dan taom puli to'lanishi ham xabar qilingan.